الحمد لله الذي ارسل رسوله رحمه للعالمين والصلاه والسلام على نبي نبينا الرؤوف الرحيم بالمؤمنين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد محترم اهل الاسلام السلام عليكم ورحمه الله وبركاته aollohga hamd bo'lsin yaratgan robbimizga shukronalarimiz bo'lsin sizga bizga yana ollohim mavludi sharif oylari hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamni tavallud topgan oylari bundoq jumalarga bundoq holatlarga sizu bizni nasib etdi poy tahoratlar olib toza pokiza liboslar kiyib yaxshi niyatlarni etib kelyapmiz allohi taboraku va taolo niyatlarimizni ijobat qilsin niyatul mu'mini khayrun min mo'mini mo'minni niyati amalidan yaxshidir mo'minni niyati amalidan yaxshidir ibn abbosdan qilingan rivoyatda shunaqa mazmunlar kelgan banda yaxshilikni niyat etsa lekin bajara olmasa ollohim ul bandaga o'sha yaxshilikni to'liq savobini beradi dedilar niyat qilibdi mo'min yaxshi narsani niyat qilibdi lekin bir sabab bo'libdi bajara olmabdi to'liq ollohim o'sha yaxshilikni savobini to'liq berar ekan bordiyu niyat yu uni bajarsa o'ndan yetti yuzgacha va undan oshirib savob beradi mana shu yerda savob degan jumla keladi atay biz buni arab tilida ki. vaqt e'tiboriga ko'ra birodarlar savob ajr degan masalalar bor u qanaqa ko'rinishda işte bo'ladi hajmi qanaqa uni sifatlari hech kim bilmaydi uni u savob nimaga kerak bor uni ajrni u biz nima qilamiz uni qiyomatda torozi qo'yilar ekan yani. u dunyodagi tarozlardan farqli o'laroq u tarozda savob bilan gunoh o'lchanar ekan shu tarozda hal bo'lar ekan mo'minni ishi endi uni kayfiyatini bilmaymiz mumkin hozirgi kundagi tarozlarga o'xshar pallalik mumkin u elektrondir qanaqa taroz u lekin o'sha taroz tortib ko'rar ekan ajr bilan gunohni torozu tarozu o'sha taroziga qo'yilganda bilinar ekan hadisda aytilyaptiki mo'min bir yaxshilikni niyat qilib uni bajarsa o'ndan yetti yuzgacha va undan oshiq savob berur xuddi o'sha savob tarozda kerak bo'lar ekan ketida aytadilar bandasi bir yomon ishni niyat qilsa bajarmasa u gunohni ollohim ul bandaga yozmaydi <laughs> gaplarni qarang bandasi yomon narsani niyat qildi lekin bajarmabdi qilmabdi o'sha şey ishni unga gunoh yozilmas ekan bordiyu uni bajarsachi o'sha qilgan şey gunohni ollohim ul bandaga bitta gunoh yozar ekan nechun o'nta yozmadi nechun mingta yozmadi muhtaram azizlar robbimiz mehribon ekan robbimizni ajri savobi ko'p va keng ekan ollohim ajrdan bergin savoblar bergin amallarimiz niyatlarimizga bog'liqdir niyatlarimizni mustahkam qilaylik ekan e'tiqodlarimizni bir ko'rib chiqaylik har narsani o'ylamaylik har narsani hayolotiga bormaylik zikr bilan duo bilan tilovat bilan bo'lib turaylik shoyad allohim ajrlar bersa shoyad gunohlarni kechirsa hazrat payg'ambarimizga rasululloh sollallohu alayhi vasallamga durudu salovat va salomlarimiz bo'lsin muhtaram azizlar dinimizdagi nutq bo'lsin dinimizda yozuvlar bitiklar bo'lsin ilmiy ishlar xohlagan narsangiz ikkita asosiy qoida bor birinchisi qoida Allohga hamd aytmoq ikkinchi qoida hazrati payg'ambarimiz rasululloh sallallohu alayhi vasallamga salovat yo'llamoq hazrati umar aytadilar الدعاء موقوف بين السماء والأرض لا يسعد منه شيئا حتى تصلي نبيك صلى الله عليه وسلم ديدنا وحق ذاك معلوماتنا إمام مسلم الموطا أسر لرد كل تبتلر أي آسمان بلن يرن أرتست تختب قلد لر وندن برر نرسى ربمزك كتر to payg'ambaringizga sollallohu alayhi vasallamga salovat aytmaguningizcha debdilar birodarlar nutqlar ilmiy ishlar yozuvlar bitiklar hammasi ijobat inobat bo'lishi uchun yuzaga chiqishi uchun unda salovatlar kerak ekan ko'ring asarlarni qo'lyozmalarni ko'ring eski asarlarni ko'ring mana shu o'n sakkizinchi o'n to'qqizinchi asrlargacha yozilgan narsalarni ko'ring hammasida ikkita qoida albatta ishtirok etadi bittasi hamdu sano ikkinchisi hazrati payg'ambarimiz rasululloh sallallohu alayhi vasallamga aytilgan salovat hamma kitobda istesnosiz muhtaram azizlar bugungi kunda Hazrat payg'ambarimiz rasululloh sallallohu alayhi vasallamni tavallud oylari bo'lganligi munosabati bilan mavzular ham kelayotgan yo'rig'nomalar ham mana shu mo'min musulmonlarni eng ahamiyatidagi bo'lgan eng dinimizdagi eng ulug'vor eng muhim masalalardan bo'lgan rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hayotlarini o'rganish u kishini tarixlarga murojaat etish borasida mavludi sharif tuzilgan va u tashkil bo'lgan e'tibor bering mavludi sharif dinimizdagi amallarga oid emasdir masalan namozga oid masalan tilovatga oid yoki hajga yoki zakotga oid birodarlar buni mavludi sharifni asosiy ma'nosi mag'zi u tarix rasululloh sollallohu alayhi vasallam haqlaridagi ma'lumotni o'rganishdir undan boshqasiga undan boshqachasiga yondashadigan bo'lsa xato qiladi jiddiy xato qiladi inshaaolloh mavludi sharif haqida alohida gaplar bor uni vaqti bilan kezi bilan uni yetkazgan bo'lamiz ho'pam odamlar noma yozgan rasulullohga hamma rasululloh sollallohu alayhi vasallamga nomalar yozgan payg'ambarimizni tarixlarini nihoyatda ko'p odam yoritgan sanab o'taylik hazrati amir Ali alisher navoiy hazratlarini nasoimul mahabbat kitoblarida hazrati payg'ambarimizga alohida bob ajratganlar u kishi amir alisher navoiy hazrat payg'ambarimizni yaş, sultonul abror deganlar yaxshiliklarniyx yaxshi zotlarni sultoni deb ataganlar u kishini ustozlari abdurahmoni jome yozganlar u kishidan sal avvalroq hazrati mavrono rumiy nosir hisraf dehlaviy hazrati mashraf kimni kitobini ochsangiz hazrati payg'ambarimizga nomi yozilgan lekin o'n uchinchi asrda yashab ijod qilgan olim iroqlik olim muhammad jafar al barzanjiyni nomasiga o'xshagan hech kimni nomasi mashhur bo'lib ketolgani yo'q e'tibor bersangiz shu izdahomlarda majlislarda ilmi, ilmiy hatto ilmiy darajasidagi majlislarda ham muhammad jofar al barzanjiyni mavludi sharif kitoblari o'qiladi birodarlar bu diydiyo emas u mavlud mavludni ichida ilmiy asoslar bor aniqrog'i mavludi sharifda berilayotgan ma'lumotlar ilm bilan barobardir birinchidan muhammad jafar al barzanjiy mufassir olim ekanlar qur'oni karimni chuqur bilar ekanlar ikkinchidan bu odam muhaddis ekanlar hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamni yurtlarida madinai sharifda hadisdan dars aytar ekanlar uchinchidan bu odam mutakallim ekanlar e'tiqod ilmini chuqur bilar ekanlar to'rtinchidan muarrih ekanlar tarix shunos ekanlar beshinchidan anuhot ha hazrati al barzanjiy arab tilini grammatikasi arab tilini retorikasi arab tilini hamma nozik nozik tomonlari bilan yaxshi bilar ekanlar <laughs> <laughs> mana shu kishini asarlaridagi inshaalloh ma'nolardan ham keltiramiz u kishini keltirgan ma'lumotlardan ham bayonlar etamiz hazrat brhoniddin Rabbani, mujaddidi al fisoniy maktufotlarida bir bayt keltirganlar baytlarni ma'nosi payg'ambarimizni men maqtab payg'ambarimiz maqtalib qolmadilar payg'ambarimizni men maqtasam payg'ambarimiz maqtalib qolmadilar payg'ambarimizni men maqtasam o'zim maqtala boshladim deydilar ollohdan kelgan buyuk zotga nisbatan hurmat o kishiga nisbatan nisbatan bo'lgan muhabbat u kishiga nisbatan bo'lgan bir ixlos odamni mavqeini jamiyatda belgilab qo'yar ekan mavludi sharifni qilish kerakmi qilish kerak emasmi degan masalalarda ko'p ham xo'p ham tortishuvlar bo'lgan oxirgi patvolar ikki ming yigirma birinchi yilde, yilda mana shu yilda joriy yilda ham patvo qabul qilishgan misr muftiyoti tomonlaridan shunda bir qancha misollarni keltirib turib hijriy sakkiz yuz o'ttiz to'rtinchi yilda yashagan buyuk olimdan bir iqtibos keltirganlar u zot aytyaptilar abu lahab hazrati payg'ambarimizga qarindoshlik jihatidan eng yaqinlardan bo'lsa ham rasvolikda dushmanlikda hammadan battarin edi badbaxni mazammat qilib qur'oni karimda oyat kelbdi debdi bu oyatni o'qigan kimsa qiyomatgacha o'qiladi bu qur'onni ichidagi suradir abu lahabni ustiga la'nat yetib borar ekan u o'zini qilmishlari o'zini yomon xunuk hatti harakatlari yomon peli bilan mana shu mazammatga loyiq lekin hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamni tavallud topgan kunlari buni azobi yengillashtirilar ekan va bu haqida hadislar keltirgan bitta hadis keltirganlar yengillashtirilishini sababi hazrati payg'ambarimiz dunyoga kelganlarida bir cho'risi abu lahabni cho'risi ayol kishi ukangiz marhum abdulloh ukangiz o'g'illik bo'ldi muhammad dunyoga keldi deb yugurib kelgan ekan abu lahab shunday ichib o'tirgan ekan kayf bo'lib xursand bo'lib ketib san ozodsan debuborgan ekan haligi cho'riga payg'ambarimizni tug'ilganlariga xursand bo'lib qulini ozod qilib yuborgani uchun o'sha kuni yengil bo'lar ekan azobi ey mo'min ollohni bir bilgan mu'min, rasulullohni yaxshi ko'rgan mu'min, bir kofirni azobi yengil bo'lar ekan rasulullohni tug'ilganlariga xursand bo'lgani uchun nechun mo'minni ishi yengil bo'lmaydi deb iqtibos keltirganlar birodarlar payg'ambarimizga bo'lgan muhabbatlarimiz payg'ambarimizga bo'lgan ixloslarimiz albatta zo emasdir ey allohim hazrati payg'ambarimizga salovat va salomlarimizni yetkargun Ul zotni allohim shafoatlardan barchamizga nasib aylagin payg'ambarimizni ravzalariga kirib kelsangiz tepada bir bitik tepada bir hadis yozilgan hadis shundoq deb yozilganki qiyomatda meni shafoatim katta gunoh qilib qo'ygan ummatlarimgadir deb yozilgan meni shafoatim qiyomat kuni ummatlarimning ichidagi katta gunoh qilib qo'yganlargadir rasululloh sallallohu alayhi va sallam gaplari haqdir va rostdir rasululloh sallallohu alayhi va sallam va'dalariga sodiq va amindirlar payg'ambarimizni shafoatlaridan umidimiz bor Allohim hazrat janobimizni rasululloh sollallohu alayhi vasallamni shafoatlaridan barchamizga nasib aylagin bugungi asosiy mavzu buyuk xulq sohibi deb nomlanadi muhtaram jamoat ma'lumki biz kutgan rabiul avval oyi ham kirib keldi rasulullohni tavallud topgan oylarnirai rabiul avval rabia degani bahor degani avval degani bahorni birinchi oyi degani Rabi'us soni bor bahorni ikkinchi oyi jumadil avval jumadil soni mana shunaqa qilib ketaveradi xabaringiz bor har yili rabiul avval oyida dunyo musulmonlari qatori mamlakatimizda istiqomat qilayotgan yurtdoshlarimiz ham muhim bir sanani keng nishonlaydilar u ham bo'lsa mavludin nabaviy al sharif ya'ni payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni tavallud kunlari ye domla a bu payg'ambarimizni tavallud kunlari ekan unda qanaqa bo'ldi endi a biz tug'ilgan kun qilsak yo'q deb aytasizlaru nega rasululloh sallallohu alayhi vasallamni tug'ilgan kunlari nishonlanadi yoki belgilanadi hadis keltiribdilar hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam dushanba kuni payshanba kuni ro'za tutar ekanlar ba'zi muhaddis zotlar muozib degan doimiy degan ba'zi muhaddis zotlar ki yo'q deydi ba'zi ba'zida payg'ambarimiz bu odatni qilmaganlar deydi shuning <laughs> uchun sunnat deb aytish lekin mustahabligi aniq qilinsa savob bo'ladi xullas dushanba kuni payshanba kuni hazrat janobimiz ro'za ro'zamishlar savol bo'ldi ey ollohning rasuli dushanba payshanba nechun ro'za tutasiz hazrat janobimizdan shu mazmunlar javob bo'ldi payshanba kuni ro'za tutishimni sababi o'tgan payg'ambarlarni barchalari ro'zador bo'lganlar men ham shu kuni ro'zadordirman o'tgan payg'ambarlarimiz payshanba kuni ro'za tutishar ekan odatlar bo'yicha dushanba kuni ro'za tutishimning sababi men dunyoga kelgan kun degan ekanlar rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'zlarini dunyoga kelgan kunlarini har dushanbada shukrini keltirish mazmunida ro'za tutar ekanlar ikkinchi hadisda dushanba kuni men dunyoga kelgan kun dushanba kuni menga qur'on nozil bo'lgan kun deb qo'shilgan joylari ham bor ekan boyda barchalarimiz olamlar sarvari butun insoniyatga oxir zamon payg'ambari etib yuborilgan suyuklik payg'ambarimiz muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallamning muborak tarixlari va turmush tarzlarini yanada ko'proq kengroq o'rganishimiz har ishda işte u zotga ergashish sunnatlarga muvofiq hayot kechirish bir birimizga yanada ko'proq targ'ib qilishimiz kerak bo'ladi chunki alloh taborakva taolo payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni olamlarga rahmat va hidoyat nuri qilib yuborgan yuz foiz payg'ambarimiz rahmatan lil olamin yuz foiz birorta qiliq birorta so'z birorta harakatlar yo'qki insoniyatga yoki maxluqotga yoki boshqa narsalarga bir zid bo'lsin hammasi foyda mo'minu kopir hammasitan beradi payg'ambarimizga hatto yomon ishlari bilan yomon xatti harakatlari va siyosatlari bilan olamga mashhur bo'lgan kimsalar ham payg'ambarimizni maqtab gapirgan gaplari bor bittasi adolf gitler Hitler derkan uni yani endi biz gitler deb aytib ketamiz uni u badbah aytar ekanki agar muhammad alayhissalom hayot bo'lganlarida men u kishini ta'lim vaziri etib tayinlar edim butun insoniyatga shu kishi ta'lim berishlari kerak deb tan olgan ekan butun katta katta siyosatchilar hamma hammasi <laughs> payg'ambarimizga muhabbat qilgan payg'ambarimizga ixlos qilgan tino kuni payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam shanlarini krikatura qilgan rassom ikkita qo'riqchisi bilan o'lib ketdi endi bunaqalar tarixda juda ko'p bo'lgan bu yangilikemas aytib o'tiribmizku payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamni o'zlarini zamonlarida o'zlarini amakilari payg'ambarimizga qilgan hatti harakatlari u bekorga tabbat siydo bo'lmagan u o'zidan o'zi bu oyat nozil bo'lmagan birodarlar ularga ollohim bir javobni aytgan va bu javob qiyomatgacha yangraydiator sizni sha'ningizga sizni nomingizga bo'lmagur gaplarni gapirguvchilar abitar batar abitar abitar so'zi abitar so'zi o'zi batarun abitar bu yerda ismi tafdil ya'ni so'zni bo'rttirma darajasi batar deb yo'q bo'lib ketadigan narsaga aytar ekan ya'ni abitar degani ularni dunyoda ham insoniyat ichida ham hurmatlari ham obro'si ham nasli nasabi ham bo'lmaydi yo'q bo'lib ketadi degani ekan abitar tugab ketadi haqiqatda payg'ambarimiz rasululloh sallallohu alayhi va sallamga azor bergan badbaxtlarni birortasini otini birorta inson bilmaydi bitta abu lahab bularni ichida namuna bo'lib qolgan birodarlar bu abu lahab desa faqat abu lahabni o'zi tushunilmaydi abu lahabni qatorida hatti harakat qilingan hamma badbaxlar shuni ichiga dohildib iroq <laughs> bag'dodda ulug' valiullolardan shunaqa bir ollohimga yaqin bo'lib qolgan zot ekanlarki hazrati janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallamni tushlarida ko'rib turar ekanlar payg'ambarimizdan ta'lim olib turar ekanlar kitobda aytganlarki kim meni tushida ko'rayotgan bo'lsa faqat meni ko'rayotgan bo'ladi shayton meni shaklimga kira olmaydi degan hadis muboraklari bor ekan bu zot payg'ambarimizni <laughs> ko'rar ekanlar nuqul tabbats yadani o'qir ekanlar tabbats yada kullarni bir kuni rasululloh sallallohu alayhi vasallam tushlarda ko'rganlarida rasululloh sallallohu alayhi vasallam ha deb bu surai muborakni qaytara qaytaravermang baribir u kishi meni amakim bo'ladi deb qo'ygan ekanlar badbaxtligi rost uni uni yomonligi haqiqat lekin rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir amaki bo'ladi bu degani bu badbahni de, de, badbaxtni işte o'zidaemas gap mana shu pelda mana shu yo'sinda mana shu niyatda mana shu uslubda ketayotgan hamma badbaxtlarga tegishli degani alloh tabarak va taolo payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamning da أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين يا محمد صلى الله عليه وسلم بس سيزن بطن عالم درجة عين رحمة قلب يبرجمز يا الله نبيه محمد صلى الله عليه وسلم بس سيزن عالم ana shu yerda olamlar deganda insonlar jinlar nazarda tutiladi ba'zi ulamo insonlar insonlar va jinlar degan ba'zi ulamo butun maxluqotga degan butun mavjudotga hazrati payg'ambarimizga tarixda tuyalar ham kelib hamma qarab turibdi tuya kelib Hazrat payg'ambarimizga iymon keltirib ketar ekan odam tilida arab tilida gapirib ketar ekan daraxtlar o'rnidan qo'zg'alishib, rasululloh sallallohu alayhi vasallamga tazim qilib iymon keltirib ketishar ekan Tog'i toshlardan ovoz chiqib ketar ekan payg'ambarimiz rasululloh sallallohu alayhi vasallam nafaqat insonlarga jinlarga butun olamlarga rahmat bo'lib kelgan ekanlar oyatdagi rahmat juda keng ma'noni anglatadi bu haqida tavsiri da kitobida ibn abbos roziyallohu anhumo quyidagi jumlalarni naql qilganlar olloh taborak va taolo o'z payg'ambari muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallamni dunyodagi barcha şey, mo'minlaru kofirlarga rahmat mehribon qilib yuborgan mo'minlarga bu zotni mehribonliklari olloh taborak va taolo bu zot sababli mo'minlarni hidoyat qildi to'g'ri yo'lga boshladi natijada mo'minlar ollohga iymon keltirishdi va u zot tomonidan buyurilgan amallarni bajarish beceriş, bajarishi sabablik jannatga kiradigan bo'ldilar payg'ambarimizga ummatlikni o'zi katta baxtku katta saodatku rasulullohga ummat bo'lishni o'zi baxt emasmi ulamolar hisob kitob qiladilar bir inson dunyoga kelib haqiqatni qidira boshlasa u dinga kirib ko'radi to'g'ri kelmaydi bu dinga kirib ko'radi to'g'ri kelmaydi u yo'lga kirib ko'radi bu yo'l xullas dinimizni mohiyati bilan to'liq tushunib anglab hidoyatga yurishi uchun 360 yildan oshiq yashash kerak ekan hamma yo'lni ko'rib chiqadi tahlil qiladi analiz qiladi xatoligiga aqli yetadi boshqa yo'lga o'tadi boshqa yo'lga o'tadi mana shuna qilib dinimizga kelib uchun 360 yil kerak ekan ha birodarlar biz alhamdulillah mo'min musulmonlarning musulmonlarni bolasimizku ota bobolarimiz ham shu yo'lda bo'lishgan-ku. bizga baxt emasmi endi kofirlarga bu zotni mehribonliklari oldingi ummatlar payg'ambarlarini yolg'onga chiqargan paytlarda ularni ustiga katta katta balolar kelgan oldingi ummatlar payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan avval o'tgan payg'ambarlarga ergashgan yoki ergashmaganlar gunohlar qilsalar ma'siyatlar qilsalar hammani oldida sharmanda bo'ladigan holat bo'lib qolar ekan dum o'sib chiqar ekan shox o'sib chiqar ekan cho'chqani burniga o'xshagan burun hosil bo'lib qolar ekan ba'zilari maymunlarga aylantirilgan ekan ba'zilari cho'chqalarga aylantirilgan ekan <laughs> payg'ambarimizni ummatlarida unaqa holat yo'qku alhamdulillah yaxshi ham yo'q gunohimiz uchun bir narsa bo'lib sharmanda bo'lishni olloh taborakua va taolo bizdan ko'targan agar undoq bo'lsa dunyoda bosh ko'tarib yurolmas edik dunyoda bosh ko'tarib yurolmas edik payg'ambarimizni hatto kofirlarga ham rahmatan lil olamin bo'lganlar she yerda o'sha kofir ham uyalmasdan yashaydi o'sha kofir ham sharmanda bo'lmasdan yashaydi rasulullohni hurmatlaridan ulardan dum o'sib chiqmas ekan shox o'sib chiqmas ekan cho'chqaga o'xshab qolmas rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shunday olamlarga rahmat va barcha insoniyatga mehribon va jonkuyar ekanlarini bilish uchun bu zot alayhissalomning muborak tarixlari turmush tarzlari odobu axloqlari mehr oqibatlari ezgulik va fazilatlardan xabardor bo'lishimiz kerak payg'ambarimiz tushunish uchun u zotni o'qish kerak anglash kerak Bugünkü sohbetimizde şunlardan bazısı bilen tanıştır çıkamayız. Birinci, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmetlerine nispeten şefkatleri ve mihribanlığı. Birinci, <laughs> لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم بايات تفسير ده شو آيات نفزيلة حق ده يزغن شو معلومات نتكال كم أشبه آيات منتزم أقب يرسى olloh ul bandani umrini uzun etadi degan mazmunda hadis muboraklar keltirilgan ekan o'rta asrlarda bir kampir shu oyatni o'qib 135 yuz o'ttiz besh yil umr ko'rgan ekan shu bilan kechqurun uyqusida xitob bo'lgan e ekan ey bandam qachongacha mendan qochmoqchisan degan xitob kelgan ekan o'sha kuni to'xtatgan ekanlar o'sha kuni olimdan o'tgan ekanlar bu oyatni shunaqa fazilati bor ekan ma'nosichi bataqiq sizlarga o'zingizdan bo'lgan sizning mashaqqat chekishingiz uning uchun og'ir bo'lgan sizning saodatga yetishishingiz sizni saodatga yetishishingizga tashna mo'minlarga marhamatlik mehribon bo'lgan payg'ambar keldi payg'ambarimiz alayhi alayhissalotu vassalom birinchidan insoniyatni ichidan chiqdilar quraysh qabilasidan arab naslidan chiqdilar payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam orqali insoniyat yengillikni umuman o'zi inson inson bo'lib yashash uchun payg'ambarimizni katta xizmatlari bor ey birodarlar ertalab turib assalomu alaykum va alaykum assalom otajon onajon assalomu alaykum va alaykum assalom jigarlar assalomu alaykum va alaykum assalom qo'ni qo'shnilar vatan yurt insoniyat jamiyat bular bilan munosabat ey birodarlar agar bu narsalarni biz payg'ambarimizdan o'rganmaganimizda edi bir birimizni go'shimizni yeridik. ushbu oyati karimada e payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning sifatlaridan biri bir nechtasi zikr qilinmoqda darhaqiqat dunyo tarixida u zotdek kishilarga marhamatli mehribon inson bo'lmagan bo'lgan bol emas ha bu o'lchab chiqdiku insoniyatni ichidagi eng yaxshi inson kim degan savol bilan kompyuter tahlilini qildi analiz, analiz qildi analitiklar bu bilan shug'ullandi oxiri hazrati rasululloh sollallohu alayhi vasallam insoniyatni ichidagi eng yaxshi inson bo'lib chiqqanlarini e'lon qildi bu mashhur gaplarku bu hamma biladigan hamma eshitgan gaplarkudarhaqiqat dunyo tarixida u zotda kishilarga marhamatlik mehribon inson bo'lgan emas nabiy alayhisalotu vassalomning ayollari onamiz oyisha onamiz roziyallohu anhu aytadilar bir kuni nabiy sollallohu alayhi vasallamni xursand holda ko'rib u zotga ey ollohning rasuli meni duo qiling dedim shunda u zot ey olloh oishani o'tgan va kelajakda bo'ladigan oshkora va maxfiy gunohlarni kechirgin deb duo qildilar osha onamiz roziyallohu anhu ellik yettinchi hijratda vafot topganlar sahobalar roziyallohu anhu aytadilarki osha onamiz insoniyatni ichida ayniqsa ayollarni ichida dinimizni eng mukammal bilgan zot edilar hazrat sahobalar aytadilar biz bir narsani tushunmasak bir narsada aqlimiz ishlamay qolsa oysha onamizga borar edik va albatta o kishidan ma'lumot eshitib qaytar edik degan hadislarni keltirganlar Dev duo qildilar oyisha onamiz bu duodan quvonib shunday kuldilarki xursandchiliklaridan boshlari rasululloh sollallohu alayhi vasallamning tizzalariga tushdi voy Ay. oysha onamizku shundoq bir egilib shunaqa bir kulib xursand bo'lib ketibdilar tasavvur qiling sizni bizni shunaqa deb duo qilib qolsalarchi rasululloh o'zimizni o'zimiz tashlab yuborsak kerak hayron siz insoniyat shu ma'lumotlarni o'qiyotganda insoniyatga beixtiyor va bilixtiyor ta'sir qiladi bu narsalar oysha onamiz roziyallohu anhuni o'qiyman yoki boshqa onalarimizni anasi ibn molik roziyallohu anhu ayniqa rasululloh sallallohu sallallohi vasallam bilan juda yaqin bo'lgan zot u kishini shunaqa gaplarini eshitib milt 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 odamni ko'zidan yosh keladi buni qanaqa yozdi ulamo oysha onamiz roziyallohu anho quvonib ketibdilar ey boru xudoyo oyshani qilgan va qilajak gunohini oshkor va maxfiy gunohlarini kechirgin o'zing rozi bo'lgin deb duo qilibdilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam rasululloh sollallohu alayhi vasallam duoyim seni quvontirdimi deb so'radilar oysha onamiz sizdek zotning duosi meni quvontirmasmidi dedilar oysha onamiz shunda sarvara olam ollohga qasamki bu mening ummatim uchun har bir namozimda qiladigan duoyimdir deb marhamat qildilar quvonchmasmi baxtmasmi saodatmasmi bitta masala yotadi rasululloh ummatlarini duo qilibdilar bitta masala qoladi bizga payg'ambarimizga ummat bo'lish masalasi qoladi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam duolari olloh taoloning huzurida qaytarilmaydigan buyuk o'z ummatlarining haqlariga har namozlarda e ey olloh ummatimning o'tgan va kelajakda bo'ladigan oshkora va maxfiy gunohlarini kechirgin deb duo qilgan ekanlar hayotda shunaqa yashagan ekanlar <Sessizlik> hazrati ali karramallohu vaji aytadilar hazrati payg'ambarimizning oxirgi soatlar yaqinlashib borar edi deb boshlanadi rivoyat rasululloh behol bemajol yotar edilar hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamning muborak ruhlari ko'ksilari tomoniga kelganida namoz haqida gapira boshladilar lekin hazrat payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamning muborak jonlari halqumlariga keldi va ikki og'iz so'zni aytdilar va aytgan oxirgi ikki og'iz so'zlari shu bo'ldi ummat o ummat o dedilar ummatim ummatim dedilar qanaqa bu qanaqa hayot bu qanaqa vafo bu qanaqa muhabbat bu xudo tabark va taolo bu zotni bunaqa mehribon qilib yaratmasa bunaqa bo'lishi mumkin emas abu hurayra roziyallohu anhu rivoyat qiladilar nabiy sollallohu alayhi vasallam har bir nabiyning shaxsiz shaksiz qabul bo'ladigan duosi bo'ladi barcha nabiylar o'z duolarini bu dunyoda qilib bo'lganlar men o'z duoyimni qiyomat kuniga ummatimni shafoat qilish uchun berkitib qo'ydim oxirgi gap gapirgan odam o'shaniki hisobi bo'ladi hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamni oxirgi duolari ijobat bo'ladigan duolarini qiyomatga olib qo'yganman ummatlarim uchun berkitib qo'yganman uni dermishlar yana oyatida aruzu billah mina shaytoni rajim والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضاه الله أكبر. daho bilan qasam botiyotgan tun bilan qasam sizga vada etilgan no'matlar oxiratingizda kam bo'lmag'ay kam bo'lmas sizni dunyoda martabangizni baland qildik maqomingizni yuksak qildik oxiratda bundan da bundan da yuksak tursiz

Vettini ve zeytuni denkegin bela deyip koyuşluk sünnettir. Ve duha denkegin Euzu billahi Ve le sevfe yu'tike rabbuke fatarda Ey Allah'ın peygamberi Siz razı boledigen nesanı biz tez de Ümmetim için affoygen ben degen nerseleri ummatimni shafoat qilib olaman birortasi <laughs> dovzaxda olovda qolmaydi o'shani berurmiz degani ekan o'sha siz so'raganmidingiz berkitib qo'yganmidingiz ummatingizni o'ylaganmidingiz o'shani beramiz deb ollohni vadasi ekan shu va'da kelgani uchun butun mo'minlardan ollohu akbar <laughs> deyilar <laughs> ekan sabab shu ekan allohu akbar <laughs> emasmi muhtaram azizlar hazrati payg'ambarimizni ummatlariga hazrati payg'ambarimizni maxluqotlarga mavjudotlarga mehrlari muhabbatlarini aks ettirish u kishini mehribonliklarini til bilan yoki yozuvlar bilan ifoda etishni o'zi mushkuldir mumkin emas uni his etish uni to'laligicha anglash sig'dirish qiyin biz bu o'rinda xulosa qilmoqchimizki vaqtimiz e'tiboriga ko'ra birodarlar rasulullohning tarixlarini o'qiylik ekan hayotlarini o'rganaylik ekan u kishiga salovat va salomlarimizni ko'paytiraylik ekan rasululloh sollallohu alayhi vasallamni qilgan ishlarini odatimizga kirgizaylik ekan shoyat rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan ve barchamizga shafoatlari nasib bo'lsa kim meni ziyoratimga kelsa shafoat qilaman debdilar ey ollohning rasuli sizni tirik topmaganlarchi kim meni qabrimni ziyorat qilsa shafoat qilaman debdilar ey ollohning rasuli qabringizga ham kelolmaganlarchi kim menga salovat aytsa shafoat qilaman debdilar hazrati payg'ambarimizga ollohim salovat va salomlarimizni yetkargun butun insoniyatni butun mu'minlarni, musulmonlarimizni hammamizni mehrimizni muhabbatimizni, hurmatlarimizni yetkargun Ul zotni allohim shafoatlaridan bizga nasib aylagin ota onalarimizga nasib aylagin ustozlarimizga nasib aylagin yurtdoshlarimizga va barcha mu'minlarga nasib aylagin inshaalloh jumalarni birida mavludi sharifni matnini ham tabarrukan o'qib beramiz hozircha inshaolloh masalaga yakun etamiz ollohi taborakva taolo barchamizni rohi rostga boshlasin